Qalbida iymon bo'lgan har bir musulmon uning butun umri davomida ikki farishta kuzatib yurishini biladi. Mazkur farishtalar bitib borgan yozuvlar qachon va nima uchun kerak bo'lishini esa ko'pchilik ham bilmasa kerak. Alloh taolo Qof surasida iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini va anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid degan. Ya'ni vaqtiki ikki kutib oluvchi o'ngda va chapda o'tirgan hollarida kutib olurlar. Biror so'z aytmas, magar huzurida hoziru nozir borlar degan. Demak, insonning ikki tarafida ikki farishta joylashgan va ular insonning har bir amali va so'zlarini kutib oladi. Oyatda ularni ikki kutib oluvchi deb aytmoqda. Vaqtiki ikki kutib oluvchi o'ngda va chapda o'tirgan hollarida kutib olurlar. Mazkur farishtalar sodir bo'lgan barcha hodisalarni yozib borishga vakil qilinganlar. Biror so'z aytmas, magar huzurida hoziru nozir borlar. Biz hoziru nozir deb tarjima qilgan ikki farishtaning arabcha nomi Raqib va Atiddir. Insonning og'zidan chiqqan bitta lafz ham ularning nazarlaridan chetda qolmaydi. Ular hamisha hoziru nozirdirlar, darrov yozib qo'yadilar. Ta'kidlash lozimki, Alloh taolo bandasining amallarini hisob-kitob qilishda bu ikki farishtaning ishiga muhtoj emas. O'zi hamma narsani komil ilmi ila bilib turadi. Hattoki avvalgi oyatlarda aytilganidek, odamning xayolidan o'tgan narsalarni ham biladi. Mazkur farishtalar yozib borishining boshqa hikmati bor. Qiyomat kuni insonga hujjat sifatida ko'rsatiladigan namoyi amal ushbu farishtalar yozgan yozuvlar bo'ladi. Bunga iymon keltirish esa har bir bandaning ko'proq qilish, yaxshilik qilishga, yomonlikdan yana ko'proq chetlanishga bois bo'ladi. Ushbu mavzuda ko'plab rivoyatlar kelgan. Shulardan ba'zilar bilan tanishib chiqsak, tushunchalarimiz mukammalroq bo'ladi. Ali ibn Abu Talha Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qiladiki, u zot biror so'z aytmas, magar huzurida hoziru nozir borlar oyati haqida har bir yaxshi, yomon gapi yozib boriladi. Hattoki yedim, ichdim, bordim, keldim, ko'rdim kabilar ham. Payshanba kuni uning ishi va gapi arz qilinadi. Yaxshiligi, yomonligi bori qoldirilib, qolgani tashlab yuboriladi degan ekanlar. Imom Hasan Basriy o'ngda va chapda o'tirgan hollarida oyatini o'qib turib, "Ey odam bolasi, seni sahifang ochildi. Ikki hurmatli farishta senga vakil qilindi. Bittasi o'ng tarafingdagi yaxshiliklarni yozadi, ikkinchisi chap tarafingdagi yomonliklaringni yozadi. Nimani xohlasang qilaver, ozmi, ko'pmi? Vafot etganingda sahifang berkitiladi. Qabringa bo'yningga osib qo'yiladi. Qiyomat kuni shunday holda qabringdan chiqasan" degan ekanlar. Imom Ahmad ibn Hanbal o'lim to'shagida ingrab yotganlarida Tovus radhiyallohu anhudan farishta har bir narsani, hatto ingrashni ham yozadi degan rivoyatni eshitibdilar u darhol ingrashni tark etib, shu bilan to jon taslim qilganlaricha ingramagan ekanlar.